Коронавирус pandemiyasi xalqni birlashtirib ko'rinmas baloga qarshi kurashishga va uni birgalikda yengishga undamoqda. Davlatimiz rahbari tomonidan ilgari surilgan saxovat va ko'mak umumxalq harakati saxovat pesha insonlarni bir manzil sari jipslashtirmoqda. Surxondaryo viloyatida amalga oshirilayotgan bu kabi xayrli ishlarda viloyat yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari ham faol ishtirok etayotganligiga guvoh bo'ldik, deydi muxbirimiz Muqaddas Panjiyeva. Shu kunlarda bashariyat uchun katta muammoga aylangan koronavirus infeksiyasining keng tarqalib ketishini oldini olish maqsadida hukumatimiz tomonidan qator chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Mazkur tadbirlar doirasida Surxondaryo viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, viloyat yo'l harakati xavfsizlik boshqarmasi ham faol ishtirok etib kelmoqda. Navbatdagi xayrli ishlardan biri saxovat va ko'mak umumxalq harakati doirasida Muzrabot hamda Angor tumanlarida amalga oshirildi. Kam ta'minlangan oilalar, bog'ichni yo'qotgan oilalarga tushuntirishlarni olib bormoqdamiz, kreditlar olib bermoqdamiz, asalarichilik, mana tuman hokimligimiz tomonidan asalarichilik kreditlariga kattadan katta imkoniyatlar yaratilgan. Biz 10 nafar kam ta'minlangan oilalarga asalarichilik kreditlarini olib berib ulgurdik. Homiylikka olingan 7 ta oilaning holidan doimiy ravishda xabar olinib, oziq-ovqat mahsulotlari hamda zaruriy ehtiyoj buyumlari yetkazib berilmoqda. Bugun ham ularning xonadonlariga tashrif buyurgan xodimlar moddiy qo'llab-quvvatlash, bandligini ta'minlashga beg'araz yordam ko'rsatishmoqda. Katta manada yordamlar berilyapti. Prezidentimizga ham, ichki ishlar vazirliklariga ham kattadan katta rahmatlar aytib. Yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo bo'lsin. Sinovli kunlardagi saxovat tadbirlari voha bo'ylab davom etmoqda. Muqaddas Panjiyeva, hudud yoshlar informatsion dasturi uchun Surxondaryodan.